assalomu alaykum hammaga siz bilan yana men umrzoqova jasmina reisto o'quv markazi ingliz tili o'qituvchilaridan biri bo'laman va bugun ham siz bilan osonlashtirilgan ingliz tili grammatikasi darslarini davom ettiramiz va bugun siz bilan o'tadigan darsimiz birozgina qiyin bo'lgan qiyin bo'lgan qiyin deganda qo'rqib ketmang ozgina qiyinroq va tushunishda tushunishga ozgina ko'proq vaqt talab qiladigan zamonni ko'rib chiqamiz ya'ni bugungi zamonimiz present perfect ya'ni hozirgi tugallangan zamon hisoblanadi ho'p bundan oldingi darslarda biz qanday zamonlar o'tgan edik present simple present continuous ya'ni aynan hozirgi zamonga doir bo'lgan ikkita zamonni o'tgan edik ya'ni present simple hozirgi oddiy zamon present continuous hozirgi davomli zamon va bugun o'tadigan ya'ni hozirgi zamonga tegishli bo'lgan uchinchi zamonimiz bu present perfect tense ya'ni hozirgi tugallangan zamon hisoblanadi hozirgi tugallangan zamon qanday holatlarda ishlatiladi degan savol tug'ilishi tabiiy hop hozir osonroq yo'lda tushuntirib berishga harakat qilaman sizda savol tug'ilishi mumkin nega bu qizni qo'lida shokolad bor deb buni ataylab oldim ya'ni sizga osonroq bo'lishi uchun ya'ni osonroq misol tushuntirib berishim uchun masalan bir necha daqiqa oldin men pastga supermarketga tushdim va shokolad sotib oldim ya'ni hozirgina shokolad sotib oldim bir necha daqiqa oldin ish harakat yaqin o'tmishda boshlandi ya'ni korzinкa savdo majmuasiga tushib shokolad sotib olmoqchi bo'ldim ya'ni ish harakat boshlandi va sotib oldim ya'ni hozirgina bir necha daqiqa oldin sotib oldim va ish harakat yaqin o'tmishda tugallandi ya'ni hozirgina tugallandi va menda aynan natijasi bor ya'ni shokolad hali ham qo'limda turibdi ya'ni yaqin o'tmishda ish harakat boshlandi va hozirgina tugadi va natijasi bo'lgan ish harakatlarga present perfect ishlatilar ekan ya'ni bu narsada natija bo'lishi juda ham muhim agarda bu past simpleda ishlatilganda qanday bo'lar edi men kecha supermarketdan shokolad sotib olgan edim ya'ni kecha sotib olgan edim ish harakat ham kecha tugallangan kecha sotib olganman va shokoladni ham kecha yeb ulgurganman va menda natija yo'q a present perfectda esa hozirgina sotib oldim ish harakat hozirgina tugallandi va menda hali natijasi bor uh, yoki hozirgina shokoladni yeb bo'ldim degan holatda ham bizda natijasi bor ya'ni ish harakat uh, yaqin o'tmishda boshlandi va hozir ayni damda tugallandi uh, demak mana shu holatlarda present perfect uh, ishlatilar ekan buni yanada ko'proq misollar bilan ko'rib chiqamiz va o'ylaymanki qanchalik ko'proq misollarda ko'rib chiqsak shunchalik tushunishingiz oson bo'ladi undan oldin birinchi strukturasi qanday bo'lishini ko'rib chiqamiz demak birinchi darak shaklida ko'ramiz sabjekt ya'ni gapni egasi doim gapni darak shaklida birinchi o'rinda keladi boshqa zamonlarda ham unutmagan bo'lsangiz demak subjekt undan keyin have va has keladi sizda yana bitta savol tug'ilishi tabiiy bu zamonda have bilan has nima qilyapti degan savol bu savolingiz juda ham o'rinli chunki have bilan have qanday holatlarda ishlatilar edi ha demak o'zbek uh, tilidagi bor degan uh, ma'noni beradi masalan i have a book menda kitob bor i have a car menda mashina bor yoki she has a laptop unda noutbook bor va hokazo endi bu holatda esa have bilan has umuman bor degan ma'noni anglatmaydi va gapda tarjima qilinmaydi shunchaki qo'llaniladi ya'ni qanday uh, ma'noda qanday holatda kelyapti bular yordamchi fe'l o'rnida kelyapti ya'ni Uh, subjekt egadan keyin yordamchi fe'l o'rnida kelyapti va undan keyin asosiy fe'l keladi endi yana bitta narsa bu uh, strukturaga qarasangiz verb ya'ni fe'lga idea qo'shimchasi qo'shilishi yozilgan yoki verb uch ya'ni fe'lning uchinchi shakli bu nimani anglatadi agarda o'tgan past simple haqidagi mavzularimizni ko'rgan bo'lsangiz sizga tanish bo'ladi past simpledagi mavzumizda aytib o'tgan edik fe'llar ikki xil turga bo'linadi deb to'g'ri va noto'g'ri fe'llar ya'ni to'g'ri fe'llarga idea qo'shimchasi qo'shish orqali o'tgan zamon shakli yasalinar edi masalan oddiy fe'lga ideya qo'shimchasi masalan study so'ziga studied idea qo'shsak stadied bo'ladia ya'ni o'tgan zamon qo'shimchasi xuddi mana shunday yasaladi ya'ni idea qo'shimchasi orqali qachon qachonki fe'llar to'g'ri fe'l bo'lsa agarda ular noto'g'ri fe'l bo'lsa ya'ni noto'g'ri fe'l bo'lsa uni noto'g'ri fe'llar jadvalining ikkinchi qatoridan olar edik aynan past simpleda uh, endi esa past uh, ya'ni uh, perfect zamonda esa ya'ni tugallangan zamonlarda esa aynan noto'g'ri fe'llar jadvalining uchinchi qatoridan so'zlarni olishimiz kerak ya'ni verb etree uh, past simpleda e ikkidan foydalanardik ya'ni felning ikkinchi shaklida ya'ni noto'g'ri fe'llar jadvalidi ikkinchi shaklida endi esa biz fe'lning aynan uchinchi shaklidan foydalanamiz ni yani uchinchi shakli qanday ataladi ya'ni verb thre past partl deb ataladi ya'ni o'zbek tiliga tarjima qilganda o'tgan zamon sifatdoshi deb tarjima qilinar ekan demak uh, yana bir marta takrorlaymiz birinchi gapni egasi keladi subject undan keyin have yoki has uh, yordamchi fe'llari keladi uh, yana bir takrorlab o'tamiz qaysi holatda have ishlatiladi qaysi holatda has ishlatiladi agarda subject i you we they yoki ko'plikdagi uh, ega bo'lsa ularga have ishlatiladi agarda egamiz uh, he she itdan iborat bo'lsa yoki uchinchi uchinchi shaxs birlikda bo'lsa demak he ishlatilar edi agarda uh, have fe'llar haqidagi darsimizni o'tkazib yuborgan bo'lsangiz yoki bundan oldingi darslarni o'tkazib yuborgan bo'lsangiz ya'ni ko'rmagan bo'lsangiz bu mavzuda davom ettirishni maslahat bermagan bo'lardim videoni shu yerda to'xtating va qaytib o'sha o'tgan mavzularimizni ko'rib oling chunki u mavzularni ko'rmasdan turib hozirgi mavzuni tushunish sizga juda judayam qiyinlik qiladi ho'p demak subjectdan keyin have has yordam fe'li va selga agar to'g'ri bo'lsa ide qo'shimchasi qo'shildi masalan yoki mana bu misoldagidek finished agarda noto'g'ri fe'l bo'lsa noto'g'ri fe'llar jadvalning uchinchi qatoridagi so'zlardan olamiz ya'ni uchinchi shakli past participle deb ataladi ya'ni o'tgan zamon sifatdoshi va albatta undan keyin object ya'ni to'ldiruvchi va aynan present perfectga tegishli bo'lgan signal so'zlardan ham qo'shishimiz mumkin ho'p endi uni signal so'zlarni ko'rib chiqaylik demak uh, present perfect perfectni quyidagicha signal so'zlari bor already allaqachon recently yaqinda just hozirgina yoki endigina yeb hali ham since, dan buyon va han uh, i hanuz degan demak signal so'zlari bor ekan endi esa misollarda ko'rib chiqamiz masalan birinchi misol i have finished my homework m yaqindagina uyga ysfanni tugatdim masalan tasavvur qiling onangiz do'konga chiqib ketdi va a tayyorlab ketdi qaytib kelgunimcha uyga vazifalarni ya'ni matematikadan uyga vazifangni bajarib qo'y deb tayyonlab ketdi sizga siz esa onangiz kelgunicha mashqlarni ishladingiz va onangiz kelib so'raganda aytdingiz men hozirgina uyga vazifani ishlab tugatdim ya'ni barcha vazifalarni tugatdim ya'ni i have finished my homework recently yaqindagina aani <gülüyoruz> uh, bajarib tugatdim deb aytasiz ya'ni onangiz qachonki do'kondan qaytib kelib sizdan ugagni qildingmi deb so'rasa mana shunday javob berasiz va albatta bunda nima muhim natija muhim va siz onangizga ko'rsatasiz mana daftarimga yozdim mana shu misollarni deb demak sizda natija bor va ish harakat yaqindagina tugallangan ya'ni hozirgina tugatib bo'ldingiz uh, ugaayani bajarishni va ba, aytyapsiz sizda natija bor va yaqinda tugatgansiz demak mana shu misolimiz present perfectga yaqqol misol bo'lar ekan yoki keyingi misolimizni ko'rib chiqamiz masalan lola has got her finger now lola hozirgina barmog'ini kesib oldi ya'ni lola uh, ovqat qilmoqchi edi va kartoshka to'g'rayotgan paytida uh, pichoq qo'liga tegib ketdi va kesib oldi va uh, ozgina qo'li qonadi va u aytyapti uh, i have cut my finger debdi ya'ni barmog'imni kesib oldim va Uh, ayni damda ish harakat hozirgina tugallandi va natijasi ham bor ko'rib turibsizki zolani uh, qo'li jarohatlangan uh, yoki keyingi misolimiz oxirgi misolimiz is umidjon here umidjon shu yerdami deb savol beryapti unda esa no he has gone out now yo'q u hozirgina chiqib ketdi ya'ni u hozir yo'q uh, yaqindagina chiqib ketgan ish harakat yaqinda tugallangan ya'ni u uh, aylanishga yoki boshqa sabab bilan chiqib ketdi uydan va u umidjon hozir uyda yo'q ya'ni natijasi bor umidjon uyda yo'q ekanligi natijasi yana bitta e'tibor berishingiz kerak bo'lgan jihati been to va to degan strukturalar bor bularni hozir birinchi misolda ko'rib chiqaylik keyin tushuntirib beraman masalan birinchi misolga qaraylik hasan has been to London. hasan londonda bo'lib qaytdi ya'ni londonda bo'lib yaqindagina qaytdi mana shunga signal so'z yozaylik recently demak hasan yaqindagina londonda bo'lib qaytdi ben demak bo'lib qaytmoq bo'lib kelmoq va hokazo ma'nolarda keladi yoki aytishingiz mumkin men yaqindagina amerika qo'shma shtatlarida bo'ldim yoki yaqindagina zominda bo'ldim va hokazo demak qayerda bo'lib kelganligingizni aytasiz va natija sizda turibdi yaqindagina qaytib keldingiz ish harakat yaqinda tugallandi va siz aytib beryapsiz men yaqinda zominda bo'lib qaytdim yoki poshkinda bo'lib qaytdim va hokazo ya'ni ish harakat yaqinda tugallangan va natija bor chunki siz hozir qaytib kelgansiz ho'p keyingi misolimizda has gone to new york diyor uh, new yorkka ketdi ya'ni yaqindagina ketdi va natijasi esa u hozir bu yerda emas ya'ni o'zbekistonda emas u hozir nyu yorkda yaqindagina nyu yorkka ketdi va natijasi bor ya'ni ish harakati natijasi bor diyor hozir o'zbekistonda emas balki u nyu yorkda yaqindagina ish harakat tugallanyapti va uni natijasi diyorni yo'qligida de ekan demak to va bvag ikkalasida ham to ishlatiladi ba'zi o'quvchilarda ko'p xato kuzatiladi bni o'rniga in qo'yib qo'yishadi ya'ni in da degan ppoii qo'yib qo'yishadi ammo bu juda ham noto'g'ri demak bin yaqindagina bo'lib qaytdi deb aytmoqchi bo'lsak inni o'rniga t ishlatilarkan ya'ni in ishlatilmaydi ho'p siz bilan strukturalarni ko'rib chiqdik strukturalarni yaxshilab o'rganing va eng muhim narsa noto'g'ri fe'llar jadvalini yodlashingiz kerak ya'ni noto'g'ri fe'llar jadvalidagi past simplega kerakli bo'ladigan so'zlar ya'ni past simple qatori ikkinchi qator ya'ni verb to va aynan mana shu past participle ya'ni verb ver qatorini yodlasangiz maqsadga muvofiq chunki bundan keyingi zamonlarimizda ham aynan mana shu agarda fe'llar noto'g'ri bo'lsa mana shu zamonlardan foydalanishimiz mumkin va unga bitta misol keltiray ya'ni noto'g'ri fe'llardan bitta misol kat hop kat degani kesib olmoq degan ma'noni anglatadi agarda kat uh, to'g'ri fe'l bo'lganida unga nima qo'shilardi idea qo'shimchasi qo'shilardi lekin kat noto'g'ri fe'l bo'lganligi uchun unga hech qanday idea qo'shimchasi qo'shilmagan va jadvalda aynan o'zgarmasdan uh, qolgan ya'ni kat kesib olmoq uh, ma'nosidagi so'z uni o'tgan zamonida ham kat va mana bu past partil ya'ni uchinchi shaklida ham felning uchinchi shaklida ham kat ma'nosida kelyapti chunki u noto'g'ri fe'l agarda to'g'ri fe'l bo'lganda unga ida qo'shimchasi qo'shilgan bo'lardi xuddi finish kabi chunki finish to'g'ri fe'l va unga idea qo'shimchasi qo'shiladi a kat so'zi esa noto'g'ri fe'l va uni o'tgan zamon shakllarini aynan biz noto'g'ri fe'llar jadjalidan ko'rib olishimiz mumkin ekan demak qisqacha tushuntiraman present perfect ya'ni yaqindagina tugallangan ish harakat va uni natijasi bo'lgan ish harakatga ishlatilar ekan hozir esa daftar ruchkangizni oling va quyidagi doskamizda berilgan barcha qoidalarni ko'chirib oling va bunga kommentariyada aynan darak shakliga beshta misol sizdan kutib qolamiz hozir videoni pauza qiling va barcha qoidalarni rangli ruchkalar bilan foydalanib yozib olishni tavsiya qilaman qadrli o'quvchilar endi esa siz bilan present perfectni qanday qilib so'roq shaklini yasashni o'rganamiz demak strukturasiga qaraymiz birinchi have yoki has oldinga chiqadi ya'ni yordamchi fe'llar gapni oldinga chiqadi undan keyin esa gapning egasi ya'ni subject keyin esa fel agar to'g'ri fe'l bo'lsa i qo'shilgan formasi noto'g'ri fe'l bo'lsa noto'g'ri fe'llar jadvalidagi uchinchi qatordagi so'zlarni olamiz va albatta obje ya'ni to'ldiruvchi endi esa misollarda ko'rib chiqamiz masalan birinchisi have you done your homework today bugun uya vazifangizni bajardingizmi ya'ni bugungacha bo'lgan vaqtda Avval cholaringizni bajarib tugatdingizmi degan savol. Xo'p, ikkinchisi esa Have you ever tried sushi in your life? Umringizda hech sushi yeb ko'rganmisiz? Demak, ever degan so'z o'zbekchaga hech deb tarjima qilinar ekan. Ya'ni have you ever tried sushi in your life? Hayotingizda hech sushi yeb ko'rganmisiz? A, yana bitta present perfect question for me, ya'ni so'roq shaklida o'tgan uh, zamondan hozirgacha bo'lgan uh, vaqt oralig'ida ro'y bergan ish harakatlarni uh, ifodalashda ham ishlatilar ekan masalan hozirgacha hech sushi yeb ko'rganmisiz yoki ayni paytgacha siz hech umringizda rimga yoki uh, amerika qo'shma shtatlarida bo'lganmisiz va hokazo ya'ni hozirgacha bo'lgan payt davomida o'tmishdan hozirga qadar qanday uh, ish harakatlar bajarganingizni uh, so'rashda ham demak uh, present perfectdan foydalanar ekanmiz keyingi misollarni ham ko'rib chiqamiz masalan have you ever been to rome ya'ni rimda hech bo'lganmisiz umringiz davomida uh, va oxirgi misolimiz have they just arrived ya'ni ular hozirgina yetib keldimi va hokazo demak question formida ya'ni savol shaklida have has yordamchi fe'l gapni boshiga chiqyapti undan keyin subject ya'ni gapni egasi keyin esa fel agar to'g'ri bo'lsa ega qo'shilgan formasi noto'g'ri bo'lsa felning uchinchi shakli va to'ldiruvchi va albatta signal so'zlardan foydalanishni ham unutmaymiz masalan ever ham aynan signal so'zlardan biriga kiradi va yana just ham va albatta today demak siz bilan hozir question formini ya'ni forso'ro shaklini ko'rib chiqdik hozirgi o'tilgan mavzularni daftaringizga yozib oling va beshtadan kommentariyaga misol yozishni unutmang biz davom etamiz va siz bilan hozir preen perfectni inkor shakli qanday asralishini ko'rib chiqamiz marhamat formasiga qarang birinchi subjekt gapni egasi undan keyin have yoki has yordamchi fe'llari va albatta eng muhim qismi ya'ni not inkor qo'shimchasi va undan keyin albatta fel agar to'g'ri bo'lsa edi shakli yoki noto'g'ri bo'lsa jadvaldagi shakli va albatta objekt ya'ni to'ldiruvchi endi esa misollarda ko'rib chiqamiz birinchi misolimiz ozgina qiyin bo'lganligi uchun Pastak üçte misaldan başlayalım. Demek birincisi, I haven't finished my homework yet. Yen halı ögü ayı tıfamını bacarıp Yet de yani hala ham de gəm anı ayın Yani yet, uh, first and perfect'i signal uh, sözlerden bir soru verildi ve halı ham ben ögü ayı tıfamını Yani uh, kılıp uygurmadım de gəm anı yaptı. i̇kinci sorumuzda ise, I haven't eaten anything since breakfast. ya'ni nonushtadan buyon hech narsa yeganim yo'q demak bu yerda signal so'zimizga e'tibor beramiz buyon ya'ni sens buyon degan ma'noni anglatadi ya'ni nonushtadan buyon hech narsa yeganim yo'q chunki yuqorida aytdik o'tgan zamondan hozirgacha uh, bo'lgan vaqt davomida uh, bo'lib kelgan ish harakatlarni ham ishlatishda işte, demak present perfect uh, ishlatilar ekan masalan chunki uh, breakfastni o'tgan uh, zamonda qilgan va undan buyon hozirgi zamongacha hech narsa yemaganini ta'kidlayapti shu sababdan ham aynan mana bu gap present perfectda ishlatilyapti işte albatta signal so'zlari bilan keyingi misolimiz we haven't seen each other for a long time biz birimiz, bir birimizni anchadan buyon ko'rganimiz yo'q debdi ya'ni anchadan buyon ko'rishmadik degan ma'noni beryapti ya'ni we haven't seen each other for a long time for a long time ma'nosi anchadan buyon ancha vaqt davomida degan ma'nolarni anglatadi van nihoyat mana bu misolimizga kelsak he has never driven a car before demak bu yerda e'tibor bersangiz has yoki ga uh, not qo'shilmayapti balki uni o'rniga never so'zi kelyapti never so'zi hech qachon degan ma'noni anglatadi va bundan oldingi qismda uh, siz bilan so'roq shaklini ko'rib chiqqan edik va unda ever degan signal so'zi bor edi aynan shu everni ne, uh, negativ shakli ya'ni inkor shakli never hisoblanadi va hech uh, qachon degan ma'noni anglatadi ya'ni u oh, hech uh, qachon mashina haydab ko'rmagan ya'ni uh, oldin u hech qachon mashina haydab ko'rmagan demak nima sababdan not qo'yilmayapti chunki ingliz tilida shunaqa qoida borki bitta gapda faqatgina bitta uh, inkor uh, ko'rsatkichi keladi ya'ni never bilan not hech qachon kelmaydi agarda gapda not ya'ni inkor qo'shimchasi bo'lsa never qatnashmaydi balki u uh, everga o'zgaradi yokida uh, never bo'lsa hech qachon uh, no inkor qo'shimchasi qo'yilmaydi demak bu misolimizda <coughs> ham he has never driven a car drivenabefore ya'ni hayoti davomida o'tmishdan tortib hozirgi paytgacha hech qachon mashina haydab ko'rmagan demak mana shunaqa misollarni ham aynan biz present perfectdan berar ekanmiz va e'tibor qiling signal so'zlarini qaysi uh, uh, gap bo'lagida uh, yonida kelishini yaxshilab qarab chiqamiz masalan uh, mana bu never so'zi aynan yordamchi fe'l ya'ni hadan keyin kelyapti yoki yet yet ham har doim ko'pincha gapni oxirida keladi va qolgan sins kabi signal so'zlar esa ko'proq vaqtlardan oldin masalan breakfast ya'ni nonushta vaqtidan buyon deyapti ya'ni qaysidir vaqtdan buyon bajarilayotgan ish harakat bo'lsa demak sens ishlatilar ekan ho'p siz bilan hozir qisqacha present perfect inkor shaklini ko'rib chiqdik va bu qoidalarni daftaringizga yozib oling va beshtadan o'zingiz o'zingizga tegishli bo'lgan misollarni yozishni unutmang ko'rishguncha xayr